O'zbekistonda 7 ta afsonaviy shaxslar bilan suhbat ko'rsatuvini g'oyasi menga kelganda men o'yladim, bu ko'rsatuv boshqalardan nima farqli tomoni bo'lishi mumkin. Shunda 3 ta punkt meni xayolimga keldi. Birinchisi, mana shu haqiqiy afsonaviy shaxslarni O'zbekistonda sirlari nimada? Aynan ularning muvaffaqiyatlari bilan bog'liq. Ikkinchisi, biz mana shu shaxslar to'g'risida kinolar, teleko'rsatuvlar, hujjatli kinolar ko'ramiz. Bu shaxslarni o'zlari qaysi kinolar, teleko'rsatuvlar va hujjatli kinolarni ko'rishar ekan. Biz bu shaxslar to'g'risida hamisha kitoblar, jurnal va gazetalar o'qiymiz. A bu odamlar o'zlari qanaqa gazeta, jurnal va kitoblar o'qiydi? Shularni hammasini so'ramoqchi bo'ldim va qolaversa o'zimni ba'zi bir qiziqtirayotgan savollarimni ham bermoqchi bo'ldim. Mana shunaqangi 3 ta punktlar. Albatta, bu ko'rsatuvning formati sal qiyinroq, chunki ko'rsatuv 3 ta punktdan iborat. Birinchisi, bu siz yuborgan 7 ta eng zo'r savollar, ya'ni xalq so'zi rubrikasi. Ikkinchisi, bu o'zimning savollarim. Uchinchisi esa dunyoning eng zo'r va eng mashhur va eng muvaffaqiyatli anketa va so'rovnomalardan men 7 ta savolni tanlab oldim. Bu savolnomalar Marsel Prustdan boshlab To Del Carnegie Lilian Glassgacha. Demak, mana shu ko'rsatuvni o'ta zo'r, eksklyuziv va noan'anaviy tartibda yaratish uchun menga juda ham ko'p kuch, mehnat va vaqt kerak. Balkim bu juda ham qiyindir. Albatta qiyin va o'ziga mashaqqatlar talab qiladi. Shunda men o'yladimki, balkim mana eng yaxshi ko'rgan kinoyimdan bo'lgan gaplarni eslayman. Aynan o'sha gaplar butun hayotimni yaxshi tomonga o'zgartirib yuborgan edi. Bu kinoning nomi One Flew Over the Cuckoo's Nest. O'zbekchasi kakkuk qushi uyasi uzra parvoz. Mana shu kinoning bosh qahramoni men eng yaxshi ko'rgan kinoaktyor Jack Nicholson shunda degan edi. At least I've tried. Tarjimasi: men hech bo'lmasam harakat qilib ko'rdim-ku. Hurmatli do'stlar, mana shu ko'rsatuvni sizlarga qiziqarli qilib tayyorlab berishda men albatta harakat qilib ko'raman. Demak, mana shu ko'rsatuvni barcha boshqa sonlarda ko'rishganda ko'rishguncha.